Assalomu alaykum, hurmatli va aziz teletomoshabinlar, qadrli muxlislar. Demak, yana efirda aziz muxlisim ko'rsatuvi. Demak, mana shu mamlakatimizda bugun karantin bo'lishiga qaramasdan sizni ko'nglingizni olishga ijodiy xodimlarimiz bilan harakat qilyapmiz. Demak, bu galgi aziz muxlisim ko'rsatuvining aziz mehmoni o'zlarini betakror san'atlari bilan hammamizni qalbimizdan o'rin olgan ajoyib san'atkorimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistimiz Anvar G'aniyev bo'ladi. Demak, siz bizni ekranda kuzatib turibsiz. Albatta, guldiroz qarsaklaringizni biz ham qalban his qilyapmiz. Shunday ekan, biz ajoyib san'atkorimizni davraga taklif qilib qolamiz. Demak, davramizda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Anvar G'aniyev. Assalomu alaykum. Anvar aka, yana bir bor sizni bugungi davramizda xush ko'rdik, chunki bugun sizni ancha xalqimiz sog'inib qoldi mana shu karantin davrida. Ayniqsa jonli ijrodagi xonishlarni, jonli ijrodagi qo'shiqlarni xalqimiz sog'inib qoldi. Chunki katta-katta davralarda, katta-katta tadbirlarda sizni jarangli ovozlaringiz, o'sha bir xushnafas ovozlaringiz hammamizni o'ziga rom etganligini mana shu karantin vaqtida hamma his qildi. Chunki karantin insonlarni qanchalik bir-biriga mehrli ekanligini, qanchalik qadrli ekanligini yanada chuqurroq anglatib qo'ydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shunga nima deysiz Anvar aka? Juda to'g'ri aytasiz Nurdala. Karantinda hamma uyda o'tirib, ancha fikrlab, dunyo qarashlarimizni o'zgartirib, yanada bir chuqurroq bir haligi nima desa bo'ladi, o'ylarga borib, qanaqadir bir yaqinlarni sog'inib, ijod tarafdan ham bir qanaqadir qo'shiqlar, yangi bir xalqimizga bir qanaqadir qalbiga bir malham bo'ladigan qo'shiqlarni izlab qildik, bir necha qo'shiqlar qildik. O'zimiz bekor o'tirmadik karantinda ham. Yaxshi. Nasib bo'lsa mana muxlislarimizga o'sha yangi qo'shiqlarimizni ham bugun ijro qilamiz. Albatta, Anvar aka, endi mana siz bilan qariyb 20 yildan buyon shu sizni ijodingiz bilan qiziqib, siz haqingizda ko'rsatuvlar tayyorlab, efirlarga uzatib kelganmiz. O'sha davrdagi ilk qo'shiqlaringizni hammamiz yaxshi bilamiz. Chunki o'sha birinchi marotaba ko'rsatuvlar tayyorlaganimizda ajoyib qo'shig'ingiz bor edi, Ko'nglima degan bir yaxshi qo'shig'ingizni hammamiz yaxshi bilamiz. Keling, mana shu qo'shiqqa ozgina to'xtalaylik. Shuni yaratilish tarixiga ozgina to'xtalaylik, lekin siz buni ko'p marotaba ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda aytgan bo'lsangizda, lekin aziz muxlisim ko'rsatuvida endi birinchi marotaba aytilsa, yana ham muxlislarimiz sizga yana ham yaqinroq, yana ham o'sha mehrni ilg'ab, o'sha ko'ngillariga bir yana ilg'lik ulanadi. Xo'p. Endi Ko'ngil ko'chalari degan serial bo'lgan o'sha. Albatta. 1996 yili bizni televideniyamizda endi chiqib turyapgan mana shunaqa ko'p seriallik milliy serialimiz bo'lgan. O'shanda rejissyorimiz Mahkam aka Muhammedov, biz ustoz hamda xudo rahmat qilsin Mashrab Boboyevlar, keyin Muhammad Yusuf, O'zbekiston xalq shoiri bizga qadrdon bo'lganmiz. Ular mana shu serialni yaratilishiga juda hissa qo'shgan insonlar, asos solgan insonlar. Muhammad aka ham shu yordam berganlar shu serialga. O'shanda meni taklif qilishib, undan oldin Jayronniga ko'zing to'la yosh degan qo'shig'im bo'lardi Muhammad Yusuf so'zi bilan. Shu qo'shiqni bular yaxshi ko'rishardi. Mahkam aka, Mashrab aka, Muhammad aka ham yaxshi ko'rardilar, Alloh rahmat qilsin. Keyin ular shu yangi serial olamiz, ko'p qismli bo'ladi, o'shanga shu meni taklif qilishgan. Bu men uchun juda katta sharaf. Albatta. O'sha paytda men hali hech kim tanimaydigan bir bolaman, bastakor emasman. Lekin ular menga katta ishonch berishib, mana serialda qo'shiq aytishim, boshidan oxiriga ketadigan qo'shiqlar, qolaversa shu serial davomida aytiladigan qo'shiqlarni menga topshirishdi. Men unga saundtrek sifatida bastakor ukamiz, do'stimiz Burxonjon Berdiyev bilan o'sha musiqalarni birgalashib aranjirovkasini qildi, men musiqalarni yaratdim. Hamda o'sha Ko'nglima degan qo'shig'im o'sha serialga juda mos keldi. Xudoga behisob shukr, yuzim yorug' bo'ldi. Menga berilgan o'sha yuksak vazifani bajara oldim deb xursand bo'laman. Shunaqa taklif qilingan, mana shunaqa paydo bo'lgan bu qo'shiq. Rahmat. Endi Anvar aka, mana muxlislarimiz ham shu qo'shiqni sog'inishgan. Endi bu ko'ngil hozir
yana ko'p marotaba aytganmiz ko'rsatuvlarimizda, kimki bir ko'ngli buzuqni xotirin shodaylagan, oncha kim Kaba vayron bo'lsa obodaylagan. Shu qo'shiq albatta ko'ngillarni obod qilgan bo'lsa, ne ajab. Chunki bu qo'shiq hammamizni, hamma sizni muxlislaringizni qalbini tub-tubiga kirib bora olgan. Keling, mana shu qo'shiqqa navbatni beraylik. Hammamizni ko'ngillarimizga shu iliqlik kiritsin, ilohim. Mana shunaqa qo'shiq sig'adigan darajadagi iliqlik har doim bizni tark etmasin. Demak, Anvar G'aniyev ijrosidagi ko'nglima qo'shig'ini maza qilib birgalikda eshitamiz. Demak, efirda aziz muxlisim ko'rsatuvi. Marhamat, Anvar aka. Yine közden hep gaha avu gaha melhem köngülüme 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 gaha avu gaha melhem köngülüme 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 çarap hılgın kün hamuzi Zimzimistan tün hem uzin Gül hem uzin, hun hem uzin Köngülüme, köngülüme, köngülüme Gül hem uzin, hun hem uzin Köngülüme, köngülüme, köngülüme Yeah.
yaxşı köytab yüz min dədən Könülümə, könülümə Yaxşı köytab yüz min dədən Könülümə, könülümə Demek aziz teletomoshabinlar, Anvar aka, hammamiz ko'nglima qo'shig'ini maza qilib eshitdik. Ba'zi ko'ngli bo'shlar maza qilib yig'lab ham olishdi. Chunki har zamonda yig'lab ham turish kerak. Chunki odam o'zini ozgina yengil tortadi. Bu qo'shiqlar, xudo xolasa, hammamizni qalbimizda mana shu birinchi ilk marotaba eshitganimizda ham bir o'zgacha bir shukuh, o'zgacha hayajon baxsh etgan. Har doim eshitganimizda bir yangi bir narsalarni eslatadi va ko'ngilga bir yangi iliq tuyg'ularni ato etadi. Bunda bir ilohiy bir shunaqa bir kuch bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki bu xonandaga ham, ijrochiga ham bog'liq, qolaversa o'sha bu qo'shiqning muallifiga ham bog'liq. Endi o'sha Zabardast bizni Alloh rahmat qilgan bo'lsin, o'sha ustozimiz Mashrab Boboyevning qalamlariga mansub bo'lganligi bir alohida o'rinda tursa kerak deb o'ylayman. Endi xudo xolisa sizning qo'shiqlaringiz orasida mana shunaqa bir ko'ngillarga yaqin bo'lgan qo'shiqlardan biri Oh sevaman ko'zlaringni degan bir qo'shiq bor edi. O'sha sevgi muhabbat hammamizni tark etmasin ilohim. Har doim sevishdan va sevilishdan charchamaylik. Aziz muxlislarimiz ham har doim sevib va sevilib yashashaversin. O'sha qo'shig'ingizni eshitamiz, ustoz. Qabul. Rahmat. Haber kela kaçan öyle gelin
haber gelen kaçan tellegen. Vaslik menge uzak, barar yolum tuzak. Yeter canım yeter o dertlere. Sevgen yarım kuyuda, uzun hafız sevgen yarım kuyuda. Gönül içre göya gevher tap geldi. Tap günümçe artıdan zar çöp geldim. Yıllar hicran azabını tat geldi. Şirin kısırlar kaldı anhar boyuda. Özüm hafız sevgen yarım tüyde. Özüm hafız sevgen yarım tüyde. Ay yüz yar yığletti çok zar zar. Bir vefa ay yüz yar yığletti çok zar zar. Ayla beni har har dilden. Vayran köngül kaşanım. Tarım yığlar yığlar sevgim şanım. Takdir iken nakley çır peşanım. Yalnız kalsam nahat hicranı yider. Uzum hafız sevgen yarım tüyider. Uzum hafız sevgen yarım tüyider. Cerdini sefer va kılmestim. Kız garipden yor keçkenin bilmestim. Bilgenimde zer saçseler kılmestim. Tilla özü ki yeltereydi gülüde.
özüm hafız sevgen yarım tüyde. Özüm hafız sevgen yarım tüyde. Ay yüz yar yığlattık zar zar bevafa. Ay yüz yar yığlattık zar zar ayla bine. Har har dilda. Aziz değerli tomoshabinlar, demak tomosha qilayotganingiz aziz muxlisim ko'rsatuvi. Anvar aka, bilasizmi? Bugun mana shu bizni telekanalimizni tomosha qilayotgan Toshkent viloyatidagi muxlislarimiz bugun mana sizning ijroingizdagi qo'shiqlarni tinglab, maza qilib dam olyapti. Endi mana shu qo'shiqqa ozgina to'xtalib o'tsak, o'zim hofiz sevgan yorim to'yida. Buni kliplarini ham tomosha qilganmiz. Shu qo'shiq haqida ham ikki og'iz suhbatlashsak. O'zim hofiz sevgan yorim to'yida degan she'rni Sharofiddin Boltaboyev degan bir do'stimiz yozganlar. Musiqasini o'zimiz bastalaganmiz. Shu so'zi juda bir yoqimli, yangicha tema edi o'sha paytda. Endi hozir ham o'zim hofiz sevgan yorim to'yida bu qanaqadir bir boshqacha holatda endi bu. Albatta, albatta. O'shani darrov olib o'sha kunni o'zida musiqa bastalab, keyin aranjovkasini qilganmiz. Bu ham xalqimizga manzur bo'lgandan xursandman. Albatta, demak o'sha bizni buyuk hofizimiz O'zbekiston xalq artisti Sheral Jo'rayevni bir karvon ko'rdimlarini ham eslatib yuboradigan ustozi, ha, o'sha karvon ko'rdim tuyolari bozlab kelib, bozlab boradigan qo'shiqlari. Albatta, endi siz Anvar aka kimlarni o'sha birinchi kuylaganingizda kimlarga bir o'xshagingiz kelgan? Hammamiz ham mana shu yoshligimizda, bolaligimizda kimlargadir havas qilamiz, kimlardir biz uchun bir o'sha bir yetuk inson hisoblanadi-da, o'shalarga o'xshagimiz keladi. Siz o'sha birinchi san'atga kirib kelganingizda kimlarga o'xshagingiz keldi? San'at yo'lida o'sha endi boshlagan paytlarimda hozir aytib o'tdingiz nomlarini, ustozimiz, buyuk hofizimiz, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev qo'shiqlarini yaxshi ko'rib, ijro qilib, shu ustozning qo'shiqlarini bir mehr bilan o'rganib san'at yo'liga kirib borganmiz. Demak, xudo xolasa bugungi dasturimiz davomida hech bo'lmasa ozgina bir ustozlar ham eshitar ekanmiz-da, demak, yo'llarda yaxshi bo'lardi. Demak, Anvar aka, bugun bizni bekorga bejiz Toshkent viloyatida tomosha qilayotgan aziz muxlislarimiz, demak, Toshkent viloyatidagi ko'plab shaharlarni tashkil bo'lganiga endi ba'zilarini 100 yil, 150 yil bo'ldi, lekin mana shu manbalarga ko'ra Olmaliq shahrini 10-iyun kuni 69 yilligi nishonlanadi. Mana shu bayram bilan barcha bizni tomosha qilayotgan, Toshkent viloyatida tomosha qilayotgan aziz muxlislarimizni va olmaliqlik metallurglarni va o'sha yerda yashab, bugun o'sha ko'p marotaba aytganmiz, tuproqdan oltin yaratayotgan aziz vatandoshlarimizni bugungi bayram bilan muborakbod etamiz. Mana bu Olmaliq shahri mana juda ham bir ko'rkam bo'lib o'zgarishlar bo'lyapti. Umuman Toshkent viloyatida, respublikamizda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Ilohim, mana shu o'zgarishlarimizga ko'z tegmasin. Anvar aka. Aziz değerli tomoshabinlar, demak, bugun O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistimiz Anvar G'aniyev ijrosida yangi ilk marotaba aytiladigan qo'shiqlar. Qo'shiqlar premyerasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bugun konsert dasturimizdan bir qator ana shu qo'shiqlar o'rin olgan. Bu ham bo'lsa o'sha bayram munosabati bilan qoraversa, mana shu karantinda o'tirgan aziz muxlislarimiz uchun ilk marotaba mana shu bizning kanalimizda efirga uzatiladi degan umiddamiz. Demak, va'daga muvofiq yomon bo'ldi-da degan bir qo'shig'imiz bor edi. Shunaqa yangi qo'shiq. Ravshan Madumarov degan bir ajoyib vodiylik shoir bir do'stimiz, akamiz bo'lar. Shularning she'rlaridan bir ikkita qo'shiqlar qilganmiz. Shulardan bittasi mana Aldaganing yomon bo'ldi-da degan bu ham bir to'g'ri. Bevafolarga. Yo, to'g'ri, aldasa yomon bo'ladi-da o'zi shunday ham. Bevafolarga. Bevafolarga. Hech kim aldanmasin ilohim. Sog' bo'linglar. Ustoz, eshitamiz bo'lmasa. Rahmat. Biz avaylab
undirgan g'uncha bahor ketmay erta so'ldida biz avaylab undirgan g'uncha bahor ketmay erta so'ldida qadru qimmat pas ketib uncha aldaganing yomon bo'ldi-da qadru qimmat pas ketib uncha aldaganing yomon bo'ldi-da parvo qilmam g'anim tosh otsa sovuq so'zing yurakka botsin yomon ekan suyganing sotsin aldaganing yomon bo'ldi-da yomon ekan suyganing sotsin aldaganing yomon bo'ldi-da Oqshunchalar og'ir mutrag aldaganing yomon bo'ldi-da senga tonglar otadi mensiz senga kunlar botadi mensiz bir kunimni ko'rarman sensiz aldaganing yomon bo'ldi-da bir kunimni ko'rarman sensiz aldaganing yomon bo'ldi-da aldaganing yomon bo'ldi-da yomon bo'ldi-da ay qizim suyib suyib o'tdi yar salga yetalmay kuyib kuyib o'tdi yar bulutlarning bag'ridan armon sim sim uzildi shu yomg'irlar zahriga kuyib kuyib o'tdi yar turna qator arg'amchi olislarga uchdimi yor qalbiga men yoqdan olov nahod o'chdimi men dunyodan kechmadim dunyo mendan kechdimi ko'z yoshlarini sharobga quyib quyib o'tdi yonimda bo'l yarim yonimda bo'l jonim umrim mana sen qalbim sadasan o'zing san jonim yonimda bo'l yarim yonimda bo'l jonim umrim mana sen qalbim sadasan o'zing san jonim thank you.
uzun turga hamxona bu dunyoda u bitta men ham edim yagona kecha sirdosh ikki dil bugun dunyo begona bag'rimizni o'zlariga qo'yib qo'yib yonimda bo'l yarim yonimda bo'l jonim umrim ma'nosin qalbim sadasin o'zing san jonim yonimda bo'l yarim yonimda bo'l jonim umrim ma'nosin qalbim sadasin o'zing san jonim Aziz tomoshabinlar, demak tinglayotganingiz aziz muxlisim ko'rsatuvida jonli ijroda hamma qo'shiqlarimiz efirga uzatilyapti albatta. Demak, barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Anvar aka, bir qadr to'g'risida bir chiroyli qo'shiq, xudo xolisa premyerasi bo'ladi degandingiz. Qadri yo'q ekan degan Mirzo Karimni bir she'rlariga bir chiroyli oldingdan oqqan suvni qadri yo'q ekan Mirzo Karim she'ri. Ilohim hammamizni qadrimiz baland bo'lsin. Hammamizni qadrimizga yetadigan insonlarni e'zozlaylik va qadrlayotgan insonlarni biz ham qadriga yetaylik. Demak aziz tomoshabinlar, navbatdagi jonli ijrodagi qo'shig'imiz qadri yo'q ekan deb nomlanadi. Bu qo'shig'imiz ham premyera. Marhamat. Barchangizga yana bir bor eslatib o'tamiz. Bugungi bayram muborak bo'lsin. O'sha shahrimizni tashkil topgan kuni. Sog'omonlikda yana ko'rishaylik. Demak qadrimiz har doim baland bo'lsin. Olisdagi bug'doy emas somon bo'ldik biz. Faqir kishi panada hamon bo'ldik biz. Kimga qimmat, kimlarga arzon bo'ldik biz. Oqibatni kimgadir farqi yo'q ekan. Oldingdan oqqan suvni qadri yo'q ekan. Qoq açıp kelishar bir foyda kutsa arabasin surishar ishlari bitsa ranjima bugun yudur erta unutsa ishonib sir ochmoqni sharti yo'q ekan oldingdan oqqan suvni qadri yo'q ekan
bizning ko'nglimizga ham yor bo'lgan qancha borar yo'llarimizga zor bo'lgan qancha ko'ngling bilgan bormidi hey do'stim mancha dardi yo'qlarni asli mardi yo'q ekan oldingdan oqqan suvni qadri yo'q ekan Mirza to'lib oqaver aytsa aytmasa elga kulib boqaver yetsa yetmasa sen yaxshilik qilaver qaytsa qaytmasa Aksarlar beciz bu sadri yok iken Aldıktan okkan suni kadri yok iken Mirza tulip okavir aytsa aytmasa Elge külüp okavir yetsa yetmasa Sen yakşılık kılavir, kaytsa kaytmasa Hak sorlar ne biciz bu, sadri yok iken Oldingdan okkan suni, kadri yok iken Oldingdan okkan suni, kadri yok iken Oldingdan okkan suni, kadri yok iken Oldingdan oqqan suvni qadri yo'q ekan Yaşaşım üçün Ak atır gül Kızıl atır gül Kabe açılıp sen yarın boş kaçın Ak atır gül Kızıl atır gül Seni bür bür sevip yaşay boş kaçın Ak atır gül Kızıl atır gül Kabe açılıp sen yarın boş kaçın Ak atır gül Kızıl atır gül Seni bür bür sevip yaşay boş kaçın Çırayda begem, dünya uzun azeni birgem Sırdaşın gülay, kuvançken tülay Seni yakanın gülüp gülay
osmondagi oy menga qara qo'y qalbingda yo'qmidi menga joy nozigini qilmay bag'rimni tilmay kela qor yori devona bo'lmay atirgul qizil atirgul kaba ochilib seni yorim boshqacha atirgul qizil atirgul seni bir ömür sevip yaşay boşkoca Of atirgül, kızıl atirgül Kabe açılıp sen yarın boşkoca Of atirgül, kızıl atirgül Seni bir ömür sevip yaşay boşkoca Atirgül, kızıl atirgül Seni bir ömür sevip yaşay başkaca Ah atirgül, kızıl atirgül Kebe açılıp sen yarın başkaca Ah atirgül, kızıl atirgül Seni bir ömür sevip yaşay başkaca Senden başka ay kim var? El azar, el azar. Verdiğin kalbe
Aziz değerli tomoshabinlar, demak tomosha qilayotganingiz aziz muxlisim ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Anvar G'aniyev bo'lyaptilar. Demak, Anvar aka, kayfiyatlar yaxshimi? Demak, davom etamiz. Jonli ijrodagi go'zal taronalarimiz sizlarga armog'on bo'lsin. Endi Anvar aka, sizni juda ham ko'plab qo'shiqlaringiz bor. Qancha-qancha qo'shiqlarni agar tinglayotgan bo'lsak, tinglamoqchi bo'lsak, bir kun ham yetmasa kerak deb o'ylayman. Lekin baribir ham qo'shiqlaringizni sog'inganmiz. Kelgusi dasturlarimizda yana sizni taklif qilib, shunaqa bir chiroyli qo'shiqlarni kutib qolamiz degan umiddaman. Yana bir qo'shig'ingiz bor edi. Senga toshlar otdi qay bag'ri tosh, jayron nega ko'zing to'la yosh degan bir ajoyib qo'shig'ingiz bor edi. Shuni ovozingizni o'xshatib aytishga biz ham o'sha bolaligimizda havas qilganmiz shu qo'shiqlaringizga. Ilohim, mana shu qo'shiqlar bardavom bo'lsin. Endi bir yangi qo'shig'ingiz bor edi, ko'zi jayron. Shu qo'shiq qo'shiq bor edi. Shuni eshitaylik. Marhamat. Marhamat demak. Seni kuldirmasdan, qalbim tildirmasdan, menga bildirmasdan, nega mendan kechding go'zallar? O'zga tomon mayli bo'lgin omon, qiynading-ku yomon, nega mendan kechding go'zallar? Senga ko'zi jayron, butun olam hayron, dilim bo'ldi vayron, nega mendan kechding go'zallar? Senga ko'zi jayron, butun olam hayron, elim oldu bayram, nege minden geçti güzelim. Boqmadimmi, gullar taqmadimmi, yoki yoqmadimmi, nega mendan kechding go'zallar? Yetay xarob qolim, tutadi axir uvolim, shudir so'nggi savolim, nega mendan kechding go'zallar? Senga ko'zi jayron, butun olam hayron, dilim bo'ldi vayron, nega mendan kechding go'zallar? Senga ko'zi jayron, butun olam hayron, dilim bo'ldi vayron, nega mendan kechding go'zallar?
gönçelerini öpedi. Şebneme, şebneme, seni canım cüde sarım. Yüreğimi küydürgen seneme, seneme, gözlerini göreyim dinime. Gönçelerini öpedi. Şebneme, şebneme, seni canım cüde sarım. Sağınçımge güvahtır şemler, Allah bizden çekilsin gemler. Başımızge gül saçsın demlere, demlere, seni canım cüde sarım. Başımızge gül saçsın demlere, demlere, seni canım cüde sarım. Sağındım, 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 seni canım cüde yaman sağındım. Sağındım, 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 seni canım cüde yaman sağındım. Nihalıma, nihalıma, işitmezsen arzım sağarım. İşitmesin de ahı, uvalıma, uvalıma, seni canım cüde sağarım. Şaşkın sunin beyat dersin, şebadenin kanat dersin. Yüreğimin sebatı da sana aylanır. Seni canım cüde sağlanır. Yüreğimin sebatı da sana vurgular. Seni canım cüde sağlanır. Sağındım, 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 seni canım cüde yaman sağındım. Sağındım, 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 seni canım cüde yaman sağındım. Bugün sözümüz avvalida aytib o'tdik, Olmaliq shahrining 69 yilligi nishonlanyapti. Shu bayram bilan ikkovingiz tabrik so'zlaringizni eshitamiz. Qadirdon shahrimiz, mana biz Toshkent viloyatidanman o'zim ham. Albatta. Olmaliq shahriga ham ko'p bo'lamiz, mehmon bo'lamiz. Qaysi dasturlarda qatnashgansiz, tadbirlarda muxlislaringiz bor? Albatta. O'sha Olmaliq shahrining 69 yillik to'yi bilan, bayram bilan chin yurakdan tabriklaymiz. O'zim nomidan mana bizni do'stlarimiz, ijodiy jamoa nomidan tabriklaymiz. Doim sog' bo'lishsin. Shahar, Olmaliq shahri gullasin, yashnasin. Qolaversa butun Toshkent viloyati, butun O'zbekistonimiz ilohim yashnasin, yayrasin. Hammaning uyida yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'laversin. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat Anvar aka, demak, aziz tele tomoshabinlarimizga aziz muxlisim ko'rsatuvini maza qilib tomosha qilishdi. Bugun ozgina bo'lsa-da qalblarga, ko'ngillarga iliqlik ulashdik. Chunki mana ko'nglima degan qo'shiqlaringiz bilan maza qilib eshitib, tinglab dam olishdi. Endi keling, mana shu yerda bugun shogirdlaringizni ham, sizni qo'shiqlaringizni aytadigan shogirdlar ham bor va o'zlarining ham ijodlari bor. Keling, ularni ham davramizga taklif qilaylik. Endi demak, Qurbonov Faruxjonni va Toshpolat Boburjon bugun davramizga tashrif buyurganlar. Mana shu sizni ki muhlislaringiz yiroqdan bo'lsa-da, masofadan bo'lsa-da sizni qo'shiqlaringizni tinglab, endi hammamiz ham sizni muxlisingizmiz va sizni shogirdingizmiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Hali aytib o'tdim, ovozlaringizni o'xshatishga harakat qilganmiz har doim va sizni qo'shiqlaringizni davralarda ozgina xirgoy qilib aytganmiz, havas qilganmiz. Ilohim, mana shu
ijodidan to'xtamang. Ijodingiz gullab yashnaversin. Mana shu xalqimizga yaxshi qo'shiqlarni mana shu do'stlarimiz bilan birgalikda, ijodiy jamoa bilan birgalikda yangidan yangi qo'shiqlar kutib qolamiz. Demak, qani marhamat, kelinglar. Anvar aka, demak, mana shu bugungi ko'rsatuv nomidan sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Har doim yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Demak, tomosha qilganingiz aziz muxlisim ko'rsatib edi. Endi mana shu shogirdlarni bir imtihon qilasiz va ulardan eshitamiz. Rahmat. Olmaliq shahrini tashkil topgan kuni bilan barcha olmaliqlik muxlislarimizni tabriklab qolamiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Mana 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 yor yor
doim didorimdaman Şu didorni bedorimdaman Kattingizga canım tutaman Uçraşaylik imkanı bulsa Sizden doim didorimdaman Şu didorni bedorimdaman Kattingizga canım tutaman Uçraşaylik imkanı bulsa Diller dilden hon surap dursun Ayıp tanaman sözgeler kursa Görüşüşke gönlünges kumsa Uçraşaylik imkanı bulsa Diller dilden hon surap dursun Ayıp tanaman sözgeler kursa Görüşüşke gönlünges kumsa Uçraşaylik imkanı bulsa Özgesige künglüm gitmeydi Ahır kulak saldım yürekke Talpınmaydı sizden bulakke Uçraşaylik imkanı bulsa Özgesige künglüm gitmeydi Ahır kulak saldım yürekke Talpınmaydı sizden bulakke Uçraşaylik imkanı bulsa Diller dilden hol surap dursun Ayıp tanaman sözgeler kursa Görüşüşke gönlünges kumsa Uçraşaylik imkanı bulsa Diller dilden hol surap dursun Ayıp tanaman sözgeler kursa Görüşüşke gönlünges kumsa Uçraşaylik imkanı bulsa Uçraşaylik imkanı bulsa Diller dilden hol surap dursun Ayıp tanaman sözgeler kursa Görüşüşke gönlünges kumsa Uçraşaylik imkanı bulsa Ko'chalarida suhbat ko'rishi qizlar bormoqda Qizlar orasida bir go'zal xayolim oldi odobi ila Bir ko'rdim-u aqlim hayron qaraganda menga pinhon nigohlari bog'lab oldi-ku Uncham soldi doqlari qizil ikki yanoqlari yuragimga o'tlar soldi-ku Lafofati malohati go'zal guli nazokati shirin sizli asal guli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Lafofati malohati go'zal guli nazokati shirin sizli asal guli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Nazak
nazokatli shirin sizdi asal guli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Lafofati malohatli güzel guli nazokatli shirin sizdi asal guli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Malohatli güzel güli nazokatli shirin sizdi asal güli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Latofati malohatli güzel güli nazokatli shirin sizdi asal güli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Latofati malohatli güzel güli nazokatli shirin sizdi asal güli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Latofati malohatli güzel güli nazokatli shirin sizdi asal güli qarashida nigohiga bog'lab oldi-ku Qaymoq tebranadi shamolday Endigina o'tkazilgan holday Momo qaymoq tebranadi shamolday Endigina o'tkazilgan holday Momo qaymoq qaymog'im Senga bordir bittagina so'rog'im Momo qaymoq qaymog'im Senga bordir bittagina so'rog'im Momo qaymoq qaymog'im Senga bordir bittagina so'rog'im Momo qaymoq qaymog'im Senga bordir bittagina so'rog'im
içindeyim un ya melekim. Güzelsin sen aydanım, vaslin ister yüreğim. Kel bir bara bol sahar, ayladin kalbim vayran, sözlerimi dinlemey. Ayladin kalbim vayran, sözlerimi dinlemey. İşkinde buldum sarson, utarsan parva kılmay. İşkinde buldum sarson, utarsan parva kılmay. Parva kılmay, parva kılmay, utarsan parva kılmay. Parva kılmay, parva kılmay, utarsan parva kılmay. Sardori yigit bo'lsa mendek bo'lar, bo'lgin hofizning yori. Sevgimni rad etmagin yorim, sevarman seni. Sevgimni rad etmagin yorim, sevarman seni. Telba qilib ketmagin kelgin yorim bol meni. Telba qilib ketmagin kelgin yorim bol meni. Parvo qilmay, parvo qilmay, utarsan parvo qilmay. Parvo qilmay, parvo qilmay, utarsan parvo qilmay. Utarsan parvo qilmay, bir nazarga ilmayim. Utarsan parvo qilmay, parvo qilmay, parvo qilmay. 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 Utarsan parvo qilmay. Aziz teletomoshabinlar, demak bugun aziz muxlisim ko'rsatuvini, bayram sonini tomosha qildingiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Xonadoningizdan tinchlik, totuvlik armasin. Har doim muxlislarni qadrlaymiz va bizni muxlisimiz ekanligingizni hech qachon unutmaymiz. Har doim qalbingizga quvonch, oilangizga shodlik hamroh bo'lsin. Aziz muxlisim ko'rsatuvida har doim ko'rishguncha sog'omon bo'ling.